Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sog' salomat bo'lib yuribsizlarmi? Hayotimda bo'lib o'tgan voqeani aytsam, to'satdan ko'zimga katta-katta chivinlar paydo bo'lib, ko'zim ko'rmay qoldi. Ala ko'rib qoldi. Hasan Husan ko'rib qoldi. Gullarni ko'rolmayotgan bo'lib qoldim. Xira ko'rayotgan bo'lib qoldim. Keyin Toshkentga poliklinikalarmi? Poliklinikalarga bordik. Uchtasini birdan rasmlarga tushirib berdi. Ko'zingiz orqasida shilliq pardasi yirtilgan birida 6 millimetr santimetr, birida 5 millimetr santimetr deydimi. Ishqib shunday yirtiq ekan. Ochkalar tushmadi. Doktorxonalardan juda xafa bo'lib chiqdim. 5 yillar ko'radida, 5 yildan keyin ko'rmay qoladi degan gaplarni gapirdi. Keldim, yig'lab siqtab xafa bo'lib Toshkentga qizimnikiga. Qizlarim shu yerda bir tabib bor, Jamshid degan, shunga olib boraylik, siz tavakkalda ona. Xudoga tavakkal deydi. Ha deb bordim. Borganimdan keyin 34 kun igna qo'ydi. Igna qo'ydi, shu ignadan foydalandim. Kun-kundan ko'zim yaxshi bo'ldi. Qara choyni kompress qildim, ko'k choyni kompress qildim. Mumiya ichdim, mumiyadan kompress qildim. Har kuni 34 kun Jamshidga borib igna olaydim. Shu ignani olgan sarim kun-kundan ko'zim yaxshi bo'lib, 34 kun deganda yaxshi gullarni ko'rdim. Odamlarni yaxshi taniyotgan bo'ldim. Xudoga shukr, alhamdulillah yaxshi bo'ldi. Bir sabab qildi Alloh taolo. Baraka topsin Jamshid. Shundan keyin doktorga ham ko'ringanim yo'q, tabiblarga ham ko'ringanim yo'q. Shu ko'zimni shu yaxshi ko'rishi saqlanib qoldi, Xudoga shukr. Ko'rib yuribman, hamma joyga o'zim qidirib kelaman, o'zim yuraman, o'zim boraman, oqshom ham, kunduzi ham ko'zimda shu yaxshi ko'rishi saqlanib qoldi, alhamdulillah. Baraka topsin, ko'p yashasin Jamshid, umriga umr qo'shsin, bolalarini huzurini ko'rsin. Xudoyim bir sabab qildi, alhamdulillah yaxshiman. Igna olgan narsalarim, ignani ixlos bilan olsangiz, hamma narsani ixlosi bilan Alloh taolo berar ekan, berdi menga, Xudoga shukr. Men Jamshid Toshkentda, men Samarqanddaman. Rabim bu Oybu bo'laman. Xudoga shukr, tavsiya qilaman, o'nglar shu ignani. Ko'zi zaiflar.